Sodirjon aka, guldukdan fokus ko'rsating. Bo'ldi, uka. Bir deganda qarab tur. Mana shu guldukni yoqamiz, ushlab turaman, aka. Yaqinroq kamerani, aka. Mana yonyapti. Hop. Qarab tur. Mana shu gurgutda ipi bo'ladi, eshitganmisan? Ya, aka, aldamang. Qarab tur. Mana shu ipidan tortib turib, yaqinroq olib kamerani, aka. Shuni o'zi, ammo kameraga ip ko'rinmaydi. Shunday sindirib beraman, qarab tur. Hoppa, mana qarab tur. Mana shu ipi bo'ladi. Mana ushladim. Mana aylantiryapman, ha? Mana qarab tur. Aylantirdim, mana yaxshilab qarab tur. Hoppa! Ya, aka, Ko'rdingmi? nima qildingiz? Ipidan tortib sindirib berdim. Agar boru shu fokus sirini bilganlar kommentariyada yozib ketinglar. Agar 10 mingta layk. Assalomu alaykum. A few moments later. Agar 10 mingta layk yig'sa shu video, sirini keyingi videoda ko'rsataman.